Videonun devam ettiğinden aldım. Uzbekistan'da en şanslı bookmaker Mosbet'ten tavsiye etmiştim. Mosbet alkalı her kanda spot, box, MMA, futbolda ama dengizde snap koşuyunuz mümkün. Mosbet sayede uzkat alkalı pul kırgızış ve pul yeçip alış umumamamasız ve en muhimi faizsiz. Şunun için Mosbet sayeden registrasyondan hazırlık olsanız sizge 3 milyon son geçen bugün bonus utkazı belirledi. Belki akseler ve cashbackler omad silkasında kaldırılgan. Omad silkasını apisaniyada kaldırganız abizatını kırın ve registrasyondan utin. Az muhlisler, biz Toshkent Hilton mehmonxonasidamiz. Bugün bu yerda SNG davlatlari ve Gruziya davlatining Milliy Olimpiya Qo'mitasi yig'ilishi bo'lib o'tdi. 14 davlatdan o'sha Milliy Olimpiya Qo'mitalari rahbarlari yig'ilgan. Bu yerda endi bizdagi eng qiziqarli shu sizlarga yetib o'tish lozim topgan joyim Otabek Umarov mana qancha muddatdan keyin mana bugun mashhur katta sport yig'ilishida ko'rinish berdilar. O'zimiz hozir keldik, ko'rdik. Soppa-so'p hammasi joyida yig'ilishda qatnashdilar. O'sha Milliy Olimpiya Qo'mitasi rahbariyatlari bilan hozir o'sha suhbatlar olib borishyapti, birga ishlaylik degan taklif beryaptilar Otabek Umarov. Studiyalarni, kommentatorlarni doktorlarni o'sha birgalikda tayyorlaylik, birgalikda malaka oshiraylik, zborlar qilaylik degan taklif berilyapti. Agar bu narsa qabul qilinsa, o'sha nima deydim, misol uchun Gruziyada kurashchilar kuchli. Bizdan kurashchilar bor, Gruziyada o'sha zbor o'tib, malaka oshirib kelishadi yoki qaysidir davlatlarda o'sha sudeyskiy brigada kuchli yoki qaysidir davlatda meditsina rivojlangan o'sha именно sport meditsinasini shu malaka oshirish sohalarida almashishlar bo'ladi. Masalan, bizda boks kuchli, bizga bokschilar keladi. Bu yerda ham SNG, ham Gruziya, ham Boltiqboy, to'g'ri, Pribaltika davlatlari 14 ta davlat qatnashyapti. Otabek Umarov o'zlari keldilar, bu yerda как бы hozir rasmiy uchrashuvlarni ham ko'rdilar. O'rtada, markazda как asosiy litsa, главный litsa deyiladi, главный litsa bo'lib turdilar, ko'rdik, hammasi joyida, hammasi chotki. Majlis endi boshlandi, bu kun bo'yi davom etadi, ertaga Samarqandga ham boshladi. Biz o'zi sherlar jangi proyekti bilan Samarqandga borishimiz kerak edi, balki Olimpiya komitet bilan birga ketamizmi. Hozir endi keldik, hozir ko'ramiz. Eng o'sha qiziqarli bo'lgan o'sha man sabrimchidami majlis tugamasdan sizlarga o'sha yetkazayotgan informatsiyam Otabek Umarov keldilar, shutdilar, o'tibdilar. Hozir davomini yana olamiz, balki suhbatlashish imkoniyati paydo bo'ladi. Kutinglar, xudo xohlasa harakat qilamiz, hozir chiqishlar bilan intervyu olishga harakat qilamiz, gaplashamiz xudo xohlasa. Mana bugun Toshkent shahrida Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi, Boltiqbo'yi va Gruziya davlatlari Milliy Olimpiya Qo'mitalari rahbarlarining navbatdagi regional forumi o'z ishini boshladi. Bu forum an'anaviy tarzda shu Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi hududidagi davlatlar o'rtasida olib o'tkazilib boriladi. Navbatdagi yig'ilish, ko'rib turganingizdek, Toshkentda tashkil etildi. Albatta, bu kabi yirik xalqaro sport anjumani o'zaro fikr almashishga, o'zaro tajriba almashishga, har bir davlat hududida bo'lib o'tayotgan o'sha olimpiya harakatining rivojlanishi, qolaversa ommaviy sportni rivojlantirish to'g'risidagi o'z tajribalarini almashish uchun juda ham ajoyib platforma hisoblanadi. Bugungi qatnashchilar orasida o'sha xalqaro olimpiya harakatida o'z o'rniga ega bo'lgan yirik sport arboblari ishtirok etyapti. Misol uchun Litva davlatidan kelgan Milliy Olimpiya Qo'mitasi prezidenti Dainani olib qaraydigan bo'lsak, u o'z navbatida Yevropa Olimpiya Qo'mitasining vitse-prezidenti hisoblanadi. Shuningdek, olimpiya chempioni. Bu kabi
yirik sport namayendelerinin Uzbekistan kelişi, Uzbekistan'daki sport rivojlanishi to'g'risidagi o'z fikrlar bilan bo'lish davomida shunga amin bo'ldikki, ular hozirgi kundagi O'zbekistonda sportni rivojlanishi, olimpiya harakatiga juda yuqori baho berishdi va O'zbekiston sportchilarini o'sha yirik xalqaro musobaqalarda ko'rsatayotgan yuqori natijalarini yaxshi baholashdi. Bu kabi platformalar o'ylaymanki, kelajakda ham O'zbekistonda sportni yangi bosqichga olib chiqish, qolaversa sportchilarni tayyorlashni yangicha yondashuv uchun yangi bilimlarni, ko'nikmalarni olishga xizmat qiladi. Madaniy tadbirlar qanaqa bo'ladi? Forum davomida albatta bu mehmonlarimiz xorijdan kelgan inobatga olib turib, avvalambor Toshkentni diqqatga sazovor joylarini aylantirildi. Shuningdek, Yangi O'zbekiston bog'ida, G'alaba bog'ida, Humo arenasi, qolaversa o'sha so'nggi paytlarda bunyod etilgan Toshkentdagi bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishildi. 3-chi kunida hamma delegatsiya a'zolarini Samarqand shahriga tashrif buyurishi va u yerdagi diqqatga sazovor tarixiy joylarni ko'rsatish rejalashtirilgan. Asosiy masala nima bo'lar? Biror bir narsa ko'zlab. Bu forum avvalambor o'sha har bir davlat hududida olib borilayotgan olimpiya harakatini rivojlanishi, u yerdagi sportchilarni tayyorlashga bo'layotgan yangi innovatsion yondashuvlar va qolaversa o'sha o'zaro tajriba almashish uchun xizmat qiladi. Rahmat. Tursa yaxshi shunday yo'q. Hozir mash ko'tarilib qolar. Тут надо было стучать, да? Спасибо.